2026 yil Ramazon oyida yaxshi niyatda umra safariga boramiz deb kutib turgan do'stlarimiz uchun juda katta xushxabarimiz bor. 2026 yil Ramazon oyida reyslar jadvali chiqdi, ya'ni Hikmat Travelga kelganmiz, do'stlar. Ha, to'liqroq ma'lumotni Hoji akamdan olib beraman. Videoni o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'ringlar. Videoga bitta layk bosib, kommentariya "Inshaalloh, ota onam man ham olib boraman" deb yozib bersangiz, xudo xohlasa, tez kunlarda ota onangizni olib borishlik sizga ham nasib qilsin. Ramazon oyiga reyslar jadvali chiqdi degan uchun keldik Hikmat Travelga. Ha, reyslar Ramazon oyida boshida ham bor, oxirida ham bor deyapsiz, narxlari ham chiqdi. Ya'ni hozir yanvar oyini boshida turibmiz, lekin Ramazon narxlari chiqdi dedingiz. Chiqdi. O'shuning uchun keldik, do'stlarimizga tezda bu yangilikni aytaylik deb. Reyslarni jadvali qanaqa chiqdi? Deyarli har kuni reyslarimiz bor. Bir kun, masalan, Farg'onada, bir kun Andijondan, bir kun Toshkentdan, bir kun Namangandan bo'lib reyslarimiz uchyapti. Reyslar Deyarli har uchadi. kuni reyslarimiz bor. Bomba narxda chiqardi inshaalloh. Narxlarimiz arzon. Narxlar arzon. Yanvar oyida 975 chiqargan bo'lsak, inshaalloh, Ramazonni boshini ham 975 qilib beramiz. Ramazon oyiga atigi 975 dollardan. 975 dan. Ramazonni boshidan boshlab sal 10 kun, bosh 10 kunligi bor. 25, 20, 25, 1 fevraldan 25 fevralgacha narxlarimiz 975 dan. 1 fevraldan 28 fevralgacha bo'lgan sanalarda umra safarlari narxlari atigi 975 dollardan. Farg'ona bilan Toshkent 975, Andijon bilan Namangan 1000 dollar. Andijon bilan Namangan 1000 dollar, Toshkent bilan Farg'ona 975 dollardan. Farg'ona Madina reysi 975, Toshkent Jidda, Toshkent Madina 975, Andijon Jidda 1000 dollar, Namangan Madina 1000 dollar. Atigi 1000 dollardan. 1000 dollardan. Ha, Ramazon oyida qulayliklar qanaqa bo'ladi? Гостиница masofasi, misol, oziq ovqatlari, shart sharoitlari, sayohat, ziyorat degan narsalar bo'ladi-yu. Ramazonda odam ko'p bo'lgani hisobiga mehmonxonalarimiz ozgina masofasi 2 kilometr, 3 kilometr bo'lishi mumkin, kutilyapti inshaalloh. 2 kilometr, 3 kilometr. Chunki Hikmat Travelda ofislar nima? Mehmonxonalar ko'p, to'g'rimi? Ha, mehmonxonalarimiz 6 ta, 7 ta mehmonxonamiz bor. Makka Inshaalloh, shahrini o'zida. Makka shahrini o'zida 900 metrdan 3 kilometrgacha mehmonxonalarimiz bor. Ramazonga yana эконом paket chiqaramiz. Abraj mehmonxonasi uzoq bo'ladi, uni narxi arzonroq chiqadi. Unga yana bir alohida o'zingizni To'xtalib chaqirib ketamiz, reklama xudo xohlasa. qo'yamiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ramazon oyida saharlik bilan iftorlik firma tomonidan bo'ladi. Ha, firma tomonidan saharlik hamda iftorlik beriladi. O'zimizni milliy taomda bo'ladimi yoki turk, O'zimiz arab milliy taomlarida taomlar, bo'ladimi? Marg'ilonlik oshpazlar o'zimiz milliy taomlar qilib beriladi. O'sha uyda qanaqa taom yeyilsa, shuni yeyiladi. Masalan, makron deylik, boshidan boshlaylik. Makron, monti, somsa, mastava, ko'cha, shashlik, shunga o'xshash osh. Eng ko'p qilib beradigan ovqatimiz osh bo'ladi. Osh bo'ladi. O'zimizni milliy O'zimizni taomlarda milliy ovqat. Ha. O'zimizni novvoy nonlarni, demak, pechkada pishirib, o'zimizni o'zbek nonlari beriladi. Ha, ya'ni bizni hozir 12 ta viloyatdan kuzatib turgan do'stlarimiz bor. Reyslarimiz Toshkent shahri, Andijon viloyati, Namangan viloyati va Farg'ona violatidan reyslar qatnovi bo'lib turadi. Orada Samarqand, Termizdan ham qo'yamiz reys. Termizdan ham va Samarqand shahridan ham reyslar qo'yiladi. Inshaalloh. Xudo. Narxlari ularniki qanaqa chiqadi? Termizniki Vodiy bilan bir xil chiqadi. Vodiy bilan bir xil, ya'ni Vodiy bilan bir xil. 975 va Shunaqa 1000 dollar atrofida. Inshaalloh. Ramazon oyiga. Ha, biz hozir qo'shni Tojikiston yoki Qirg'iziston, Rossiya Federatsiyasida yaxshi niyatda ishlab, ota onamni umra safariga jo'natamiz deb kutib turgan nimalarimiz, do'stlarimiz bor Ramazon oyida. Ular ham bemalol aloqaga chiqsa bo'laveradi, joylarni bron qilsa bo'laveradi. Inshaalloh, bemalol murojaat qilsa bo'ladi. Qirg'izistonda ham, Tojikistonda ham jo'natamiz. Rossiya fuqarosi ayrim davlatlarga vizasiz kirsa bo'ladi, lekin Saudiyaga vizali kiriladi, ularga viza olinadi. Shu 975 dollarda hamma to'lovlari ichida ularga bonus qilib Qizil dengizni qo'shib beramiz. Ya'ni bonus tariqasida Qizil dengiz ham Qizil bo'ladi. dengizi ham bo'ladi ichida, inshaalloh. O'zim Ramazon oyida ham ko'p sayohatlar bekor qilinadi, chunki hojilar charchab qoladi va ko'p joylar, ziyoratlar bekitiladi degan gap bo'ladi. Sayohat, ziyoratlarimiz qanaqa bo'ladi? Ramazonga borgan odam shunga tayyorgarlik ko'rib borish kerak. Odam ko'pligini hisobiga Madinada ham, Makkada ham ziyoratlarga avtobus berilmaydi. Sababi avtobus mehmonxonalarni oldiga kirolmaydi, probka ko'p bo'ladi. Nimada Madinada bo'ladi. Ziyorat bo'lishi 50 ga 50 bo'ladi, Makkada ziyoratlar bo'ladi albatta. O'zi Ramazon oyida ko'proq borayotgan yurtdoshlarimiz faqat ibodat uchun borishadi. Ibodat uchun borishadi. Sayohat, ziyorat o'zi ikkinchi darajadayu, birinchi o'rinda o'sha ibodat bo'ladi. Inshaalloh. Bemalol boshqa viloyatdan kuzatib turgan do'stlarimiz yokida o'sha aytganimizdek boshqa respublikadan, Tojikiston, Qirg'iziston va Rossiya Federatsiyasi kuzatib turgan do'stlarimiz bir dona загран pasportlarni tashlab tashlab bersa bo'ladi. Joylarni bron qildirsa bo'ladi. Boshqa deylik, boshqa davlatdan bizga загран pasport tashlab berishsa. Buni bazaga kiritib qo'yamiz. Inshaalloh uchadigan kuni kelib aeroportda to'lov qilsa ham bo'laveradi. Shunaqa Ya'ni sharoit qilib to'lovlarni aeroportda qilsa bo'laveradi. Boshqa aldanib viloyatda qolmasligi uchun yana bitta nima, bizni tomondan yordam. Yordam. Ekranda nomerlar qoldirib ketsak, firmaniki bo'lsa ham Telegram, WhatsApplari doimiy yonib Bemalol turadi. telefon qilishaveradi, ha. Do'stlar, Ramazon oyiga umraga borish har yilgidan narxlar tushmoqda. Hikmat Travelda atay 975 dollardan vodiydan va Toshkent shahridan reyslar qo'yilyapti. Ya'ni Ramazon oyini boshida va o'rtasida deyilyapti. Ya'ni Qadr kechasiga qolinadigan emas. Ya'ni Qadr kechasiga qolinadigan kunlardan keyin boshqa kunlar, Xudo xohlasa, reklama qilamiz. Bizdan uzoqlashmasdan videoga like bosib, kommentariy inshaalloh bizga ham borishni nasib qilsin degan do'stlarimiz, bemalol sizlar ham ekrandagi nomerlar aloqaga chiqib, savollaringga javob yokida joylarni bron qildirsalar ham bo'ladi. O'sha aytganlaringni aytib o'tib ketganlaridek, hoji akam, to'lovlarni aeroportda qilsalar ham bo'laverar ekan. Xudo xohlasa, bundan keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.